Assalomu alaykum. Ayni paytda biz press-tur bilan Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidamiz. Hantex klasteriga keldik. Mana shu klaster o'z xodimlari uchun ajoyib bir loyihalarni amalga oshirgan ekan. Jumladan mana xizmat uylar qurishgan ekan. Juda ham chiroyli, juda ham ixcham mana orqa fonda ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli uylar. Aytishlari bo'yicha 115 millionga tushgan uy ekan. Turklar qurgan ekan buni. Bu yerdagi barcha ishlatilgan materiallar ham Turkiyadan olib kelingan deyishdi. Hozir mana ko'rsataman qanaqa tartibda bo'lganini. Ko'rasizlar. Mana ko'ryapsizlar. Bunaqa uylardan juda ham ko'p mana. Ixcham, o'sha ixcham qishloqlarga mo'ljallangan. Juda ham kam xarj, ko'p pul ketmaydigan uy yashash uchun menimcha juda ham chiroyli. Mana hozir ko'rsataman ichlarini. Tasavvur hosil bo'lishi uchun. Bu yerdagi qurilish materiallari aytishi bo'yicha Turkiyadan olib kelingan, nimaligini ham to'g'risi bilmayman. Turklar qurib bergan ekan buni. Mana kirish yo'lagi, prixvoshka. Bu yoq ko'rib turibsizlar. Oshxona. Bu yoq mehmonxona. Mana ko'ryapsizlar. Mehmonxona. Xo'p, bu yoq vanna, tualet. Dush kabinkasi bilan tualet. Bu yoq endi ofisni yoki detskiy qilsa ham bo'ladi mana. Buni ham mana chiroyli qilib jihozlab qo'yishgan va ota-onalar yotoqxonasi. Mana ko'ryapsizlar. Shunaqa qilingan. Ko'pincha endi o'zbeklar uy qilaman, to'y qilaman deb ko'p xarajat qilishadi. Lekin buni kam xarj variantlari ham bor ekan aslida. Biz ham endi shunaqa ixcham, qulay, tez bitadigan shunaqa texnologiyalarga o'tishimiz kerak. Nazarimda turklar qurib bergan buni. Bunaqa uylarni ikkitasini dedi, necha kunda dedi. Bir haftada qurib tashlashdi deyishdi. Mana ko'ryapsizlar, shunaqa yangi texnologiyalar chiqib ketgan. Ana shu yangi texnologiyalar asosidagi bu. Demak, ana shu qishloqchi ekan, Hantex xorijlik mutaxassislarga qurib bergan uylar ekan bu. Pokistondan, Turkiyadan mutaxassislar kelib ishlashar ekan. Ana shular uchun qurilgan. Juda ham chiroyli, shinam bir posyolka qurilgan bu yerda. Bir nechta uylar. Mana ko'ryapsizlar. Oldi ham alohida landshaft qilingan. Mana chiroqlar kechasi yonadi. Mana bu yerda ustalar ishlashyapti. Bu hozir yangi yil arafasida bo'lgani uchun mana maxsus yaltiroq chiroqlar, ya'ni chiroyli ko'rinadigan kechasi yonib turadigan chiroqlar bilan jihozlashyapti. Mana ustalar hozir gaplashdim. Kechqurun juda ham chiroyli manzara hosil bo'lar ekan. Xullas mana shu uylar menga juda ham yoqdi. Menimcha sizlarga ham yoqsa kerak. Ixcham, ko'rkam, ortiqcha hasham yo'q. Chiroyli juda ham. Shunaqa. Hammasini o'zingiz bilasiz-ku, yashinga. Mana ko'rib turibsizlar. Bir so'z bilan aytganda Qo'rg'ontepadagi mana shu Hantex klasteri tomonidan qilingan mana shu loyiha bizga juda ham yoqdi, ko'pchilikka yoqdi. Zo'r. Aka, bu yoqni o'ylab qoblagan. Ketilmoqlar? Qarang, bu yer yo'q. Qanaqa boshqaruv ofisida aytilamiz. Murasul Kushurbayev ham shu yerda. Unga ham ma'qul bo'ldi, hozir fikrlarini so'raymiz. Mana siz hozir mana uylarni ko'rdingiz, ixcham uylarni. Sizga ma'qul bo'ldimi? Nimasi ma'qul bo'ldi? Qurilishimi, ixchamligi? Ham shinam, qulay. Kam xarj. Ha, keyin xarajat juda ham kam ekan. Kechib bo'shasang, o'sha ertaga o'sha minimal xarajatlar orqali maksimal qulaylik yaratishga harakat qilingan. O'zbeklashni o'rganish kerak, qurishni. Albatta o'rganish kerak. Agar endi buni qurilish materiallari aynan nimadan tayyorlanganini bilish qiyin-ku, lekin Turkiyadan kelib o'sha mutaxassislar o'zlari 110 millionga tushgan deydi mana shu. Ko'ryapsizmi? Demak 11 millionda, 11 ming dollarda. 11 ming dollar. O'shani yig'ib, endi 2 yil bo'lgandan keyin yig'ib o'zlari mana shu tayyor jihozlari bilan qurib berib ketishgan. Mana shu atapleniyasi ham bor boshqa. Ya'ni moslashtirilgan shu kam energiyaga. Shuni yosh oilalar uchun juda ham zo'r. Komfort. Faqat yosh oila, boshqa mana uydan qiynalayotgan oilalarga mana hozir kredit qarang, qancha
yaptım. Hani imtiyazlı kredi aldım. 3 günde bütün ülke tayar yıkıkete yaptı. 3 günde dedi. Asal kılın bize yıllar kutu yaptı. Hani çünkü bu kanuni imkan yollar açılsa ki şuna amana sırsa bolat vaqt şuna qa qurulmuş materiallar chetdan olib kirishni soliqlardan qana qadar imtiyoz berish kerak edi o'zimizning fuqarolarga bizlar 1 yilda nechta odam oilani uy-joyga qaytarsa bo'ladi yoki o'zimizniklar qandaydir o'rganish kerak edi biz hozir qurayotgan uy-joylarimiz arzon emas ba'zi qimmat tushadi fuqarolar qimmat deydi qanday qimmat qimmat qanday hozir mana 110 million emas 120 130 million bo'lsa qarang lekin uyda qanaqa qulay kachisi uchkina joyda ham arzon va barcha qulayliklarga ega bo'lgan. Xona uy, uch xona uy. To'g'ri. Koridor, bu yerda oshxona, hojatxona, hammasi ham bor. Qarang, qanaqa qulay. Mazaq yashaydi. To'g'ri, qani bizda ham buni qilsa bo'ladi. Oxirida ikki so'z ko'rsin. Endi ruxsat beradigan joylar qanday ishlaylik? Idoralar o'rganish kerak ekan shu narsani. Albatta o'rganish kerak-da. Yo o'rganib qilish kerak. Yo bo'lmasa shu ularni chetdan o'qib qildirish ruxsat berish kerak. Mana qarang, Rasuljon, bugungi qishloqlarimizni mana ko'rinishi, umumiy ko'rinishi o'rganib qo'yganmiz. To'g'rimi? Mana oldi ayvon oldik va kattakon joyda kelgan uylar. Keyin birinchidan bu zamonaviy dunyoda bu ko'rinishlar ham butunlay boshqachalik ko'rgan uylarimiz ularga qaraganda. Balki qishloqlarimizni qiyofasi ham o'zgararmiz deymiz-da. Hozir sizga savol tug'iladi. Nima uchun biz o'zbeklar uyqulganda kamida 20 soatdan 40 soatga uyquradi? O'z yashamasa ham. O'zi bir ikki soatga yashasa. To'g'ri. Chunki oldin borachi qachi ko'p bo'lgan. Qarindosh ularda ham mehmonga ko'p kelganmikin. Hozir bugungi kunda mana shu kompakt uylar bor, hozir ko'rganlaringiz. Mana juda ham to'g'ri keladiganda mehmonni ham hozir uylarga o'tishimiz kerak. Menga juda ham yoqdi lekin. Uning uchun sizlar nima qilaylik? Qachon biz qo'lga olib, taklif kiritish kerak deputatlar. Bo'ldi, albatta qurilish vazirligiga chiqib, mana shu loyihani ko'rsatish kerak. O'rganib ko'ringlar, boya o'zim ham yozib oldim. Mana shuni o'rganib beringlar deb. Biz sizga suratlarni tushirib beramiz. Chiroyli. Rasulaki boya ozgina nima qildik, hasil qildik. Ramazon o'zbek sayohatga yildi boshidan bu yilni ish qilamiz, bu yil patolog qilamiz. Zemon qo'yamiz. Tashkil qilamiz. Deb shuna qilib yillar davomida. Mana ko'ryapsiz. Sayohat qilmaydi hech qachon. Qachon bu bitiradi? Qachon? Mablag'i ko'p ketishini aytdim. Qarang, umri tugaydi. Mana shifrni o'zing yuqirib qo'ysa bo'ladi aslida. To'g'risida? Umri tugab bo'ladi bu uyni qurib olguncha. Bizda eng katta muammoimizdan shu odamlar uy quraman deb Rossiyada yurib, katta qilaman deb umrini o'tkazib yuboradi-da. Keyin eng qiziq qurib olgan hayxotda uyda kim yashaydi degan savol bor-da. Umri uyda bir qismida o'zi ozgina qolgan bo'ladi yo yuragini ushlab ketadi. Yo boshqa normal yashamaydi. Santexnika. Birinchi ko'rdik, to'g'rimi? Santexnika qaydirishni qulayligini. Tizimini hammasini ko'rdik. Demak, qissa bo'lar ekan-u degan javob tug'ilyapti, to'g'rimi? Bizning bu yerda ham turmaklar qirroq qilmay, shuni to'g'ri ko'z bilan qarab chunki biz sovet sohibida yashaganimizda ham esasanglar bir xil kottejlar qurgan sovet paytida hamda kelash paytida shu effektli bo'lganda samara bergan to'g'ri shuning uchun bugun yomon rivojlandi taraqqiyot holiga yetib ketdi masalan kompaktli uylar va tez qurilar ekan eng qizig'i to'g'rimi biz umuman olganda bor biz hayotimizni murakkablashtiryapmizda o'zimiz o'zimiz ichib ish narsa deyotgan yo'q soddalashtirish kerak hamma narsani tezlashtirish kerak oddiylashtirish biz o'sha inson qadri degani shuda ya'ni inson qadr topishi buni inson bo'lib yashashi bilan ham insonda yashash kerak juda ko'p vaqtini energiyasini yo uy qurishga yo boshqaga sarflab olish kerak emasda o'zini ichki potensialidan foydalanish uni namoyon qilishga unda vaqt ham bo'lmaydi fursat ham bo'lmaydida shuning uchun mana hozir bu yerga qarang ishchilar o'sha keladi qulay sharoit uyda yashaydi и o'zini asosiy vaqtini energiya kuchini ham ishga sarflaydi aqlini ham ishga sarflaydida и ishida sifat unum bo'ladi foydali ish koeffitsiyenti bo'ladi agar uy joy to'g'ri bo'lmasa boshqa bo'lmasa yuraveradida shuni umrini gul davrini buyuk qurishma o'tkazishda deb o'tkazyapmizda aslida inson hayotini asosiy vaqtini ilm olishga farzandini tarbiyalashga nimadir kashf qilishga intilishga endi ko'rik tarbiyalash kerakku hozir borgan sari baribir biz talaqqiyot sari intilganimizdan keyin shunaqa loyihalarni ko'paytirishimiz kerak mana bu butun dunyo qo'rg'ontepamizda qo'rg'ontepa qo'rg'ontepa tumani markazidamiz mana
Qo'qondepa tumani bu Andijon viloyatidagi eng aholi ko'p va maydoni katta bo'lgan tumanlardan biri, to'g'ri. Voha tomonidagi tumanlarga solishtirganda maydon kichkina. Andijonga nisbatan katta. Ha, lekin aholi soni bo'yicha juda ham katta. Chunki turmush darajasi menimcha yomon emas. Bizga to'g'ri. Shunaqa deb o'ylayapman. Eng qiziq joyini aytaman. Vodiyda eng arzon mol go'shti va qo'y go'shti Qo'qondepa tumanida sotiladi. Nech pul? Hozir Andijon shahrida 70 ming so'm bo'lsa, bu yerda 55 ming so'm. Çünkü çarvada ortamıyız. Gelin ortamıyız. Kırıp kuramız mı? Kırıp. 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 Kırıp.